Ekeler, tabriklayalım. Ben talaba buldum. Oo, talaba buldunuz mu? Sen kanakasıyla talaba bulasın mı? Ben senin kallayını da bilemanı gulu gulu mu yiyesem? Ege bana maslahat verin. Ha, talaba bulgan bulsan, hakikaten maslahat veririm. Eğer birinci kurs bulsan, turuncu kursu sev. Ne demek ki? Yürüsen, yürüsen bitirip biter. Eğer ikinci kurs bulsan, turuncu kursu sev. Ne demek ki? Yürüsen, yürüsen bitirip biter. Eğer tur bulsan, birinci kursu sev. Ne demek ki? Yürüsen, yürüsen bitirip bitersen. Mana siz ham hammaga maslahat beryapsizmi? Mana sizga bitta maslahat bersam, sizga ham bir dang'illama uy qurish orzuingiz bormi? Bor, bor. Tunikadan quring, zo'r dang'illaydi. Mana Omad Media'ning bolalari syomka qilyapti, to'g'rimi? Ey, shu kamerachilarga ham osonmas ekan, ey. Nimaga? Ey, o'zi bo'ladi 3 soat bitta teshikka qarab turish. Lekin Ahmadjon, mana u yigit yomon shustri yigit ekan. Bir 7 kundan beri konsertdan beri e'tibor beryapman. Charchab ketsa almashtirib, almashtirib qarayapti. Lekin eng qiyini hali sidik kamchilarga. Nimaga? Ular ham teshikka qaraydi, ham yuguradi. Tolibjon kechonim, men seni tabriklayman. Bugundan boshlab yuzingga boshqa ugri chiqmaydi. Dorisini topdingizmi oxir aka? Yo'q, betingda boshqa joy qolmabdi. Otabek-a, men so'radim, siz zo'r tuvida uxlamaysizmi degan ko'rsatuvingiz bor ekan-a? Ha, uxlamaysizmi? Shu qishin yozin tomda syomka bo'ladi deydi rostmi? Ha, yagona pavilyon respublikada tomda uxlamaysiz. A, qishda zaxlada ham o'shata syomka qo'yasiz. Ha. Oo, zaxda kamroq syomka qilinglar tomda. Nimaga? Ertaga uxlamaysizmi ko'rsatuvingiz yana uyg'onmaysizmi deb turadi. Uyg'otamay yurmaydi-da. Yoshligimizda bir o'yin bo'lar. Ha, meni tushundingiz. Kelinglar shu o'yinni o'ynaylik. Bitta o'ylab ko'raylik. Ishtirokchilarimiz imo ishoralar orqali bir-birlariga kalit so'zlarni tushuntirishadi. Birinchi kalit so'zimiz ilon. Ilon, ha? Hop. Uzun bo'ladi, yerdagi yerda yotadi, qizlar ko'rsa, qo'rqadi. Shilanka. Yo, haligi ustida naqshi bo'ladi. Ha, ilon. Ha. Süzürel yürüyen. Biz aynı şey mi? Yok ey, hani onu korsa hem de korkadı kızla. Ha, biz aynı şey mi? Çaksa adam oladı. Ay ilan, bu geldirdi bir sen mi? Akkuş. Kayıptık akkuş. Akkuşu mu? Palikliğe de buladı, stekenge uğurlaştırdı. Aaa, çaksa adam buladı. Hilal Raç. Hatının. İlan, ilan. Geyin kalı sözümüz, Bigimot. Tüpürmezsen Bigimot içi. Bigimot. Ha, bularken. Ha? Sevimiz buladı, bahçede çumuladı. Şükürlasın ayınım. Bahçede çumuladı bu, bahçede. İçi var gel, şükürlasın ayınım. Ya o'xshaydi, lekin hayvon, hayvon. Bigimot. Ha. Alo, semiz bo'ladi, bitta ishi bo'ladi, sassiq bor, xunuk. Bir o'ldirib qo'yib, nemani ustiga kulasiz? Siz emas, hayvon bor-u. Bigimot. Qayerga ketyapsiz? Ha, qorningiz og'riyaptimi? Hojatxona yopiq ekan. Jenski ekan. Mani xotinim meni nima deb chaqiradi? Bigimot. Keyin kalit so'zimiz kichkina maymun makaka. Makaka. Gapiyo, turmading lekin. Kichkina bo'lar ekan daraxt ustida yuradi, banan yeydi. Shuhrat ko'rdim. Yo, shuhratga o'xshaydi, olma ham yeydi. Makaka. Ha, makaka nima deysan? Shu, bachcha. Makaka. Asilbek. Jahongir Otajon. Sochini istirishga qilsa. Makaka. Makaka! Hey, Zo'r TV'da bitta kino ko'rdim. Vijiv shi degan. DiCaprio o'ynagan, Leonardo DiCaprio. Lekin qoyil qoldi o'sha DiCaprioga hali sovuqda otni ichidan chiqqancha Oscar berdi. Ha, yo'q. Lekin bizni aktyorlar ham ulardan kam emas. Mana kecha Alisher Uzoqov Adiz bor-u. Ikkinchi raqamda shu kunda hali ayol ichidan chiqib keldi. Voy gapi. Dinoza Kubayeva bor-u, mashinasidan chiqib keldi.
Qo'yinglar, shukrlar siroy bor. Jirafanchida chiqalmayam qoldi. Tolib, yaqinda uylanibsan? Ha, rahmat. Lekin eshitib qoldi, ana qaynatayini qo'liga qaravatgan ekansan. Ay, o'g'il bolamiz, men hech qachon qaynatamni qo'liga qaramaganman. Men sahnaga chiqib bittikdan hamnaqa bolalar o'ynaganimga unaqa emasman men. Bu hali hamnaqa bolalar ham o'ynaganman. Ko'rgansiz, ko'cha ko'rganmiz Umid aka, men hech qachon qaynatamni qo'liga qaramaganman aka. Ha. Qaynanamni qo'llariga qaragan. Agar sen qaynanangni qo'liga qaraydigan bo'lsang, bilgan to'rting degan. Eshitdinglarmi, statistik ma'lumotlarga qaraganda, korrupsiya bo'yicha birinchi o'rinni Sog'liqni saqlash vazirligi olibdi. Ha, yo'g'i? Qurilish vazirligi, xalq ta'limi. Davay, davay, birga harakat qilamiz, soqqa qilamiz. Bo'shash. Oliy ta'lim o'tkaylik birinchi o'rin dedinglar, bo'shashmaymiz, bo'shamiz. Futbolistlardan gaplashaylik. Ronaldo bor, 38 yoshida Manchesterda o'ynadi. Gol urib nishonlashini bitta ko'rsatdi. 1 2 3 Senlar Ronaldoni maqtavorasizlar, lekin o'zimiz futbolchilar ham ulardan kam emas. Gol ursa ulardan zo'r nishonlaydi. Qanaqa nishon? Mana. Oldiga. Sizlar uchun ham mayli. Namuncha odam-ku. Gol urdingmi? Ha, zato o'zimga bo'lsa ham urdim-ku. To'g'ri. Zato keyingi safar ularga urasa. E bitta nishonlasin. 1 2 3 Ha, ber piyozimni. Ha, stop. E bo'ldi-da, e. Ichi qolib kulurarkanda futbolchilar ustidan, e? Sal uyalsanglar bo'lardi. Nima futbolchilar jon kuydirib o'ynamayaptimi yo jahon chempionatiga chiqishni xohlamayaptimi ular? Qachon qirsa chiqib qolib sahnaga kulganinglar, kulganinglar. Yarashmadi bo'ldi, qo'yinglar yig'ishtiringlar bunaqa gaplar. Mana shu gap uchun ichilik. Zo'r gapirdimmi? Ha, vaqti. Shunaqa deb kimdir borib duxi yetsa aytsin. Ey, yana bitta nishonla. Siqil bitta siqil. 1 2 3 Si. Hozir shunaqa qildim-u. Aziz muxlislar, mana Bravo jamoasini 11 kunlik konsert dasturi ham davom etyapti. Mana shu konsert dasturida bizni qo'llab-quvvatlab konsertimizga tashrif buyurganingiz uchun Bravo'ni ashaddiy muxlislarga minnatdorchilik bildirmoqchimiz. Rahmat. Xush kelibsizlar. Xush kelibsizlar. Rahmat. Bugun ushbu konsert dasturimizda Bravo jamoasini yolg'iz qiz vakilasi Shahloxon ishtirok etmayaptilar. Oila uchun, oilani tinchligi, oilani baxti uchun o'zini sevimli ishidan ham voz kechadigan opa-singillarimiz oldida biz erkaklar hamisha har doim bosh egamiz. Sharafat, soqqani xir. Endi bitta narsani kelishib olaylik. Bugundan boshlab jamoamizga qiz bola olmaymiz. Erkaklar jamoasi bo'ladi. Qizlarni qo'shmaymiz, o'zimiz. Ey, o'zi ayol kishi nimaga kerak? To'g'ri, to'g'ri. Bo'ldi, kerak emas, o'zimiz amallaymiz. Hammamiz mujiklar sostav bo'lib, oxirgacha boramiz. Aniqmi? Ey, biz erkaklar g'alatimizda. Yo'qligi paytda kerak emas, kerak emas deymiz-da, yonimizga kelib qolsa hech yo'q deya olmaymiz. Ey qizlar, mana shu ikkita qizning kallasi bitta qozonda qaynarmikan, ha? Yo'q, yo'q, yo'q. Kelinglar, yaxshi kasting qilaylik. Kasting qilaylik. Ijro qilinglar, biror-bir mahoratingizni ko'raylik. Ha. Masalan, men taqlid san'atini ko'rsatib berishim mumkin. Kimni o'qitasiz? Zarina Nizomiddinova. Men Bravo jamoasini rossa yaxshi ko'raman deb boru. Ooo, hiç bulmaz o ovoz Zarinaga o'xshar ekan. Hozir chopirildi ol. Qani? Ani, mani Instagramimda 3 million 700 obunachilarim bor. Qancha? 3 million 700 galochkasi bilan. Hammalarni reklama qilib beraman. Voy, familiyasini o'ziga tugadimda qurbon bo'laman, deyapti. Ey, Umid aka, keling. Bolalar, menga Zarina xonim bo'laveradi. U Zarina emas-u. Zarina emasmi bu? Yo'q. Zarina bo'lsin. Amani taqlid san'atimda Shahzoda Muhammedova ham bor. Qani? Men Bravo jamoasini juda ham yaxshi ko'raman.
Zarina bilan Shahzodani almashtirib almashtirib. Juda ko'pchilik hali bordi-ya. O'chirib turamiz. Ama Instagram'da gif konkurs qilib turaman. Sizlarni homiy qilib qo'yaman. Oh, ha buni pulam beraman deyapti-yu. Zarina xon, siz meni qalbimdasiz. Lekin ana shortim chiqib pul beraman deyapti-da. Aman xorijiy tillarni bilaman. Bulardan turk tilida bemalol 100% gaplasha olaman sizlarga. Ha, qani? Gastrolga ketganda foydam tegib qolishi mumkin. Marhamat. Gapirinchi. Harika bir ekipsiniz, süpersiniz. Halk size bayılıyor. Çok seviyorum sizi. Zarina'nı Türkçe yapırtırıp ha? Ben seni karabol yaptım ya. Zarina Han. Efendim. Ben Polat Hanım'dan. Sen bilen çalışmak istiyorum. Adaş bana çalışır mı? Hop, o kadar çalışır. Ama Zato. Erkeği lanı tılını bileme. Kanaka tılını? Erkeği lanı. Bu hamme tılını bilerdi. Ondan sonra keliyle iki yılı uneyem hap koyak alıyla. Demek ya. Hazi iki takılış mı odayı? Aziz muhlisler, bravo cemaası, bravo ailesinin yenge vekilleri. Nargiza Hanım Salman'ı.